former Soviet air base in Uzbekistan. O'zingizni sog'lig'ingizdan xavotirga tusha boshladingizmi? Sekin-sekin mana shu o'zgarishlar sezilyapti-da menda. 2000-yillar boshida O'zbekistondagi Qarshixonobod harbiy bazasida xizmat qilgan 15 mingdan ziyod amerikalik harbiyning kamida 75%ida saraton dohil boshqa xavfli kasalliklar yuzaga kelishi xavfi mavjud. Donald Trump AQSh prezidenti sifatida imzolagan o'zining farmonida ana shu holatni o'rganishga ko'rsatma bergan. Xo'sh, gap o'zi nima haqida ketmoqda? Avia yonilg'i, to'yintirilgan urandan zaharlanish. 11-sentyabr voqeasi ortidan Afg'onistondagi urushda qatnashish uchun Qashqadaryo viloyatidagi Qarshixonobod harbiy havo bazasiga kelib ketgan qariyb 16 ming amerikalik harbiyning 491 nafari bazaga bog'liq omillar tufayli kam uchraydigan saraton turlariga chalingan. Yana 2 mingdan ziyod askarda yillar davomida boshqa xatarli kasalliklar rivojlangan. O'tgan yili AQShda Qarshixonobod yoki K2 harbiy bazasiga doir ochiqlangan rasmiy hujjatlarda shunday raqamlar tilga olinadi. Bir vaqtning o'zida 4 yil davomida Amerikaga berilgan harbiy bazada bevosita mehnat qilgan yuzlab o'zbekistonliklarning ahvoli qanday degan savol o'rtaga chiqmoqda. Amerikada 2001-2005 yillar davomida O'zbekistondagi harbiy bazada xizmat qilgan askarlarning saratonga chalingani yuzasidan ma'lumotlar anchadan beri bor edi, ammo AQSh rasmiylari bunday da'volarni rad etib kelardi. Yillar davomida olib borilgan rasmiy va mustaqil o'rganishlar Qarshixonobod harbiy bazasining zaharlangan zamin ustiga qurilgani, baza joylashgan yer ostida avia yonilg'i taqsimlovchi tizimlar bo'lgani va sovetlar hududda tarkibida to'yintirilgan uran bo'lgan ballistik raketalarni yo'q qilib kelganini ko'rsatgan. Oqibatda 2000-yillar boshida bazaga joylashgan AQSh askarlari yog'ingarchilik, shamol va garimsel tufayli yuzaga chiqqan bu zaharli moddalar ta'siriga uchragani aytiladi. Nihoyat AQSh mudofa vazirligi 2020-yil yozida bunday xavotirlarda jon borligiga ishora qiluvchi hujjatlarni ochiqlagan. Amerikalik urush faxriylari yillardan beri o'zlarining O'zbekistonda hayot uchun xavfli sharoitda xizmat qilganliklarini ta'kidlab kelganlar. Ular birlashib o'z muammolariga jamoatchilik e'tiborini qaratish yo'lida Stronghold Freedom Foundation nomli jamiyatga asos solganlar. O'tgan yilning 18-noyabr kuni AQSh Kongressida Qarshixonobod harbiy bazasida xizmat qilgan amerikalik harbiylarning sog'liq bilan bog'liq muammolarga bag'ishlangan majlis o'tkazilgan. Ushbu majlisda harbiylarning to'yintirilgan uran va avia yonilg'idan zaharlanganiga doir ko'rsatmalar tinglangan. Even a small number of cancers. Kongressda tinglangan ko'rsatmalarda Qarshixonobod bazasidagi ekologik muhit nihoyatda zaharli bo'lgani, harbiylar sovet davridan qolgan biologik va kimyoviy chiqindilar ta'siri ostida xizmat qilgani, nurlanish darajasi normadan 4 barobar yuqori bo'lgani, askarlarning deyarli hammasi bu nurlanish ta'siriga tushgani haqida so'z boradi. Kongress a'zolari hukumatni qariyb 20 yil davomida harbiylarning shikoyatiga quloq tutmay kelish, ularning tanasida yuzaga kelayotgan noxush o'zgarishlarga ko'z yumishda ayblagan. Sobiq prezident Donald Trump Oq uydan ketar chog'ida 19-yanvar kuni O'zbekistonda xizmat o'tagan faxriylarga doir farmon imzolagan. Farmonda harbiylarning o'sha yillarda zaharli moddalardan zararlangani to'g'risidagi ma'lumotlarni tekshirishga ko'rsatma bergan. Mavzuni chuqur o'rgangan o'zbekistonlik mustaqil tadqiqotchi, siyosiy fanlar nomzodi Zabihullo Soyipov bu farmon hali harbiy bazada hayot uchun xavfli muhit bo'lgani isbotlanganini anglatmasligi haqida gapiradi. Ular qanaqa sifatlaydi, chunki o'tdan ketib boshqa harbiy joylarda qatnashgan bo'lishi mumkin bular. Iroqda qatnashgan yo boshqa joyda qatnashgan. Ya'ni aynan shu ketuvda ortirilganmi shu xastalik degan masalani bular tadqiqot qilish kerak. Buni ilmiy asossiz bizga faxriylar masalalari vakilligi vazirligi bizga buni hali to'liq tan olmaymiz deb aytdi. O'zining Donald Trump farmonini tayyorlashda bevosita ishtirok etganini aytgan Stronghold Freedom Foundation jamiyati yetakchilaridan biri Mark Jackson BBC bilan yozishmada 2003-2004 yillarda Qarshixonobod bazasida xizmat o'taganini bildiradi.
Shaxsan O'zbekistonga ko'nglim tushib qolgan edi. Imkonim bo'lgani uchun qarshi choyxonalarda tunlarni o'tkazardim. Bozorlarini kezardim. Registonda bo'lganman. Amir Temur qabrini ham ko'rganman. Ammo o'tgan yillar davomida jamiyatimizga a'zo 5000 quroldoshlarning 2,5 ming nafarida K2 bazasida ortirilgan xastaliklar bo'y ko'rsatdi. Asosan saratonning kamyob turlari, endokrin tizimining buzilishi va bepushtlik. O'nlab faxriylar saraton tufayli olamdan o'tdi. O'zimning ham sog'lig'imga putur yetdi. Qalqonsimon bezim deyarli ishdan chiqdi. Ichaklarim faoliyati buzildi. Hali 43 yoshda bo'lsam-da suyaklarim mo'rtlashib qoldi. Men shikoyat qilmayapman. Shunchaki ahvolimni sizga tasvirlab beryapman. 20 yil davomida K2 faxriylarining taqdiri atayin nazardan chetda qoldirildi. Ovozimizni baralla yoyish uchun bizga pul, kuch yo'q edi. Qudratli shaxslar biz tomonda emas edi. Sog'lig'imizdan ayrilgan bo'lsak-da endi nihoyat umidimiz yana uchqunlay boshladi. Prezidentning o'zi bizni eshitdi. K2 faxriylari o'z hikoyalari O'zbekistonda ham eshitilishini istaydi. AQSh yuqori doiralari harbiylar taqdirini o'rganishga jazm qilgan bir vaqtda 2000-yillar boshida Qarshixonobod bazasida quruvchi texnik xodim kabi yollanma ishlarda ishlagan o'zbekistonliklar sog'lig'i masalasi ham o'rtaga chiqmoqda. Hozir sifatlashmoqchi bo'lganim Bekzod Askarov 3 yil davomida Qarshixonobod harbiy bazasida mehnat qilganini aytadi. Sizga o'xshagan boshqa o'zbekistonliklar ham ishlaganmi? Ularning soni taxminan qancha bo'ladi? Juda ko'p odam ishlagan. Qurilishiga ishlagan, o'sha boyki yog'ochdan bo'lgan uylarni, ko'targan imoratlarni. Keyin ishqilib yo'l qurilishlar boshlangan. Ular 2000 dan oshiq, 3000 ga yaqin odam ishlagan O'zbekistondan o'zida. Bu xabarlarni, baza bilan bog'liq xabarlarni yangi chiqayotgan eshitganingizdan keyin o'zingizni sog'lig'ingizdan xavotirga tusha boshladingizmi? Shunaqa. Shu bazada ishlaganingizga ham 16 yil bo'pti. Mana shu 16 yil ichida o'zingizni, shaxsan o'zingizni sog'lig'i bilan qanaqadir muammolaringiz paydo bo'lmadimi? Endi hozir o'sha narsa qiziqtiryapti, prosta endi bo'lyapti, o'zgarishlar bo'lyapti-yu, lekin qanaqa o'zgarishlar bo'lgan? Ha? Aynan qanaqa o'zgarish? Mana bu allergetskiy reaksiyalar mana shu ko'z tagimda, mana shu o'tgan yili boshlandi-da mana shu ko'z tagim qalda bo'lib pishib, oshqozon bilan boyaki bog'liq masalalar bo'lyapti. Endi paka to'liq boyaki tamomlama tekshiruvdan o'tmaganman-da. Bu qanchalik bazadagi faoliyatingizga bog'liq bo'lishi mumkin bu o'zgarishlar? Endi bizaga nima deydi? Meditsinskiy tomonlama hech qanaqa strahovaniya bo'lmagan, chunki bizaga yollanma ishchi bo'lib kirganmiz u yerga. Bizaga unaqa hali boshqa joylarga o'xshab hali tibbiy ko'rikdan boshqa narsada bo'lmagan unaqa narsalarda. Men hozir o'z boshqa yo'nalish bo'yicha ishlayapman, soha bo'yicha. Hozir endi shu har yili biz medkomissiyadan o'tamiz. Shunga sekin-sekin mana shu o'zgarishlar sezilyapti-da menda. BBC ayni paytda Xonobod aerodromini nazorat etib kelayotgan O'zbekiston Mudofaa vazirligidan bu borada izoh olishga harakat qildi. Biroq vazirlik bilan bog'lanish harakatlari besamar ketdi. Amerikada O'zbekistonga doir davom etayotgan bu mojarolardan xalq vakillari, ayniqsa qonunchilik palatasining mudofa va xavfsizlik masalalari bo'yicha qo'mitasi qanchalik boxabar? Qonunchilik palatasi matbuot xizmati savollarni yozma shaklda yuborishni so'radi. BBC hozirda harbiy bazaga doir ushbu xabarlar va u yerda mehnat qilgan o'zbekistonliklar hamda hudud atrofida yashab kelayotgan mahalliy aholi taqdiri borasida O'zbekiston rasmiylaridan izoh olishga harakat qilmoqda.